Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Yana bugun yangi video olyapmiz. Avvalgi videolarimiz hammasi MDF, akfa yecheromlar edi. Endi hozir yangi tayinlagan опалубка larimiz bor. Endi bu bugungi mavzumiz опалубка lar, arenda опалубка larimiz. Mana yangi опалубка lar tayyorladik. Bular hammasi arendaga chiqadigan опалубка larimiz. Kimga kerak bo'lsa, telefonlarini qoldiramiz. Telefon qilib bemalol olishinglar mumkin. Bu yerda mikserlarimiz bor. Mikserlarimiz o'ta идеальный holatda, motorlari мощный, to'xtab qolmaydi, qizib ketmaydi. Bu yoqda qancha опалубка kerak bo'lsa ko'p. Hali yog'lab ham ulgurmaganlari ham bor. Опалубка lar, боек lar, yana леса larimiz bor. Kimga леса, опалубка, боек, mikser kerak bo'lsa, bemalol telefon qila olasizlar. Manzilimiz Andijon, Buloqboshi, O'smonobodidan. Опалубка larimiz o'ta ideal holatda, yangi.